Sizlar bilan Mushoq Gamer. Bugungi videoda biz ana qaranglar. Ana tez boshqaradiganlar bor-ku telefonda. Ana shular qanday qilishini ko'rsatamiz ana. Birinchi kiramiz, sozlamalarga kirib olamiz. Akkaunt turadigan boshqaruvga o'tamiz. Mana bundan qaranglar, asosiy boshqalar. Mana unga o'tamiz mana. Ikkinchisiga eng pastiga tushganimizdan keyin mana lobbida jamoalarni takrorlanmasdan zirhini berkitish mana shuda. Shu sizlarda faol bo'lib turgan bo'lishi mumkin. Shuni yoqishga o'tkazib qo'yasizlar. Buni yoqishga o'tkazgandan keyin grafika kimda nechi bilmayman. Moslashtirishga kirib mana. Men aytganimdek qilasiz, ikkitani bitta qilib o'tiradigan, bu yonganini shunday bir xil qilib shunday qilib qo'yasizda. Mana sizlarda mana shunaqangi paydo bo'lib qoladi. Endi hamma o'zi xohlagan joyiga qo'yib olsa, o'ziga mos bo'ladi mana. Ana tez qimirlatadi-yu. Ekran tez qimirlatib, sizlar ham hayron qolasizlar, qanday qilishni ko'rmoqchi bo'lasizlar. Men sizlarga shuni hozir ko'rsataman. Qaranglar. Birinchi bunday, Просто oddiyga o'xshaydi. Qaranglar, avtomatda olaman. Chiqib keldi. Avtomat. Ko'ryapsizlar? Mana buni, buni, buni. Buni yaxshi faqat o'tirib turayotganga o'xshaydi-yu. Yaxshi. Buni ham boshqarsa lekin uncha munchasi qila olmaydigan chust bo'ladi. Bu yoqdan bu yoqqa aylanadi bu. Endi buni odamga qilaman. Hali men o'rganmaganman uncha. Yaxshi qilma. 11 tadan kiyim yo'q holat, masalan, kiyim yo'q holatda odamni qachon tekkiza olmayman uncha mana shunda harakat qilyapman. Keyin bu ham shunaqa ham kerak bo'ladi ham orqanglar. Bu orqasida odam bor-ku. Odam bo'lsa mana shunday bo'ladi. Naryoqdagi odamga bilmasam qanday ko'rinadi. Hozir buni o'chirib qo'yib, endi qayerga qarab. Bunday qarab qaraydi, mana kalla bemalol ko'rinadi bu tarafdan. Bunday qilsa mana sezyapsizlar, kalla ko'rinadi. Buni yoqib turib qarasa, hozir ko'ra olmayapman. Bunda uncha kalla ko'rinmaydi. Bu ham shunaqa ham zo'r hozir. Ko'ryapsizlarmi? Mazzada bu. Tez bo'ladi. Hamma ikkitani bitta qilasizlar, ikkitani bitta qo'yasizlar, o'shanga o'xshaydi, bo'lmasa o'xshamaydi. Bir ikkita ana chetlari bor-ku, bunday qilib oladi-yu. O'tadida yo'q joydan bir headshot berib o'ldirib tashlaydi. Tak, endi bu videoni mana kim agar bilmagan bo'lsa bilib oldi. Hamma hayron do'stlar, bugun sizlar bilan men Prox uz bo'ldim. Videoga like va obuna bo'lish eslaringdan chiqmasin. Va obuna bo'lib ham qo'yinglar. Voy. Zo'r narsa ko'rsataman sizlarga hozir. Ketishlaringdan oldin. Hammaga xayr. Bye bye.